Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana chiroyli yakkali divanlarimizni bitirib qo'ydik. Xo'p, eni 85 santimetr, uzunligi 205 santimetr bor bo'yiga. Tamam, chiroyli. Porolonlarimiz 5lik 17 плотность li. Yaxshisidan, Xudo xohlasa, baquvvat. Mana o'rtaga balkalar 1, 2, 3 ta balka qo'yilgan. Boshlarini двойной qilingan, juda ham chiroyli ko'rinish qilib, oyoq tomoni ham xuddi shunday двойной qilingan fasonga. Kimga shunaqangi divanlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Narxi 750 ming so'm. Hurmatli kuzatuvchilar, albatta kanalimizga подписаться bo'lib qo'yinglar, layk bosishni unutmaymiz, kommentariyada o'zimizni fikrimizni yozib.